olloh deb yuribman mana bergan davriga shukrona qilib faraz qiling istanbul qayerda toshkent qayerda o'zbekiston surxondaryo qayerda mani qismatim mana beshinchi kelhiaka ikki ming ikki ming bir ikki ming sakkiz bu yil qishda kelguvdim mana yana kuzda yana qish keldi gashti borku mana qarang ba'zi joylarda shuham yomg'ir ham e yo'q qish ham yo'q buni qarang olloh yomg'irni rahmatini beryapti bir ming to'qqiz <Sessizlik> <Sessizlik> yuz to'qson birinchi yil birinchi avgust kuni birinchi sentyabr kuni men bemorxonaga tushib qoldim qattiq yuqori nima deydi temperatura deydimi nima qilib shu bilan umrim ikki yil umrim kasallik bilan o'tdi ko'zlar ko'rmay qoldi boraga gul tushib oyoqlar artrit poliartrit minsk deb uyoq buyoq operatsiyalarni o'tkazdim to'qson ikkinchi yil birinchi klinik holatda tushdim man birinchi o'lim deydimi uni boshdan kechirdim shu bilan keyin bir bir yuz yetti bir yuz to'rt kilodan oltmish kiloga tushib juda arriqlanib yoningizda agar kasbingiz bo'lsa pulingiz bo'lsa dunyongiz bo'lsa yor og'ayni do'st birodar oshna og'ayni deydimi juda ko'p bo'lar ekan ikki yillab to'shakda yotgandan keyin u oshno og'ayni ham yor og'ayni ham ollohdan boshqa do'st ham qolmas ekan boshqa ham qolmas ekan hattoki yoningizda siz bilan yashaydigan oilangiz yor og'ayn birodar do'st birodarlaringiz ham sizdan qochar ekan shunda men to'qson ikkinchi to'qson uchinchi yillar shu bemorxonalarda o'sha paytlar endi kiril alfavitida devoniy ahmad yassaviy b zerikkanda shu kitoblarni o'qib olloh agar dardimga shifo bersang inshaalloh man shu do'stlaring kabi shu yo'lda ketayin deb niyat orzu havas qilib yig'lab siqtab olloh soldi shundan buyon mana dunyo kezib yuribman ulg'aydik qishloqdan ham mana o'n sakkiz o'n yetti yoshda man maktabni tugatgan bo'lsam man qishloqdan chiqib ketdim shu bilan armiyaga ketdim o'qishga ketdim armiyadan kelib boshqa u yoq bu yoq shu bilan yuribman qishloqda misol hozir qishloq ahli yoshlar meni tanimaydi ko'pi men ularni tanimayman rangiga qarab falonchini o'g'limisan deyman tamom boshqa boraman bir kun ikki kun turgan bilan u qishloqqa man borgan bilan man qishloqqa mana suhbatdosh topolmasam u kelinki rayonga borsa choyxonaga <imitation> chiqqandan bir suhbatdosh topolmasam men keldim misol man shaharga kelaman boraman misol shoir yozuvchilar bor edi rassom ro'zi choriyev deganlari bor edi normurod narzullayev xoji akbar shayxov rahmatli sirla olam jurnalini bosh redaktori edi najmiddin komilov bor edi g'aybullo assalom bor edi muhammad yusufni qaynotasi men o'zimga o'zim aytyapman qurbondorbey hech nafsingda qanoat yo'q kecha kunduz yurishingni adog'i yo'q ibodatda senda hech bir sadoqat yo'q aning uchun duolarda ijobat yo'q oxir zamon ayollarning pardasi yo'q yoshi qari erkagini hayosi yo'q mulla eshon to'rasini taqvosi yo'q izzat talab olimlarning sanog'i yo'q mulla eshon akalarim taqvo qani payg'ambarim sunnatidan nishon qani qur'on hadis oyatlariga amal qani avliyolarni ruhlariga hurmat qana azozi ham bir paytlari olim bo'lgan odamzodga ta'zim qilmay riyo qilgan olim bo'lmay odam bo'lsak yaxshi bo'lg'ay xudoyimiz barchamizdan rozi bo'lg'ay aytadiyu sharobu sharbat ichganlar barchasi o'tdi kabobu tandir yeganlar barchasi o'tdi saroy qo'rg'on qurganlar barchasi o'tdi kimhov atlas kiyganlar barchasi o'tdi bu olamdan necha shohzodalar o'tdi qurbondarbesh alarga bir nazar sol ulardan qay biri ne olib ketdi bu olamdan kim nima olib ketyapti sopalyor aytadi xudoyo bandai bechoradirman havoi ila ovoradirman bizni nafsoniyatimizda olloh o'zi sabr qanoat bermasa biz chopaverar ekanmiz ertadan kechgacha harakat qilib lekin hadrat mavlono jaloliddin rumiyni bir so'zi borki banda safarda bo'lsa 101 bir orzu havasdi bo'ladiyu bandani qoyishi bo'lmaydi alloh taoloning qoyishi bo'ladi men boyna aytdim-ku, ming harakat ming chopgan bilan qismatda yozilgani bo'ladi men shunday deya olaman tamom e'tibor berdim telefonlar ishlatasiz internetlardan foydalanasiz hay xudoga shukur men internet nimaligini bilmasdim 3 yil oldin velosipedda shu rossiyaga qarab kelganimga o'g'lim katta o'g'lim shu telefon ustasi bo'lib ishlaydi dada sizga bir aloqa o'rnatib beray deb manga odnoklassnik ochib berdi u odnoklasсniki men toshkentga kelgancha besh qalla ali nimaga tushdi blokka tushdi undan farg'ona andijonni aylanib kelgancha yana bir uch qalla orenburg kelgancha bir o'nta o'n beshta sayt ochtirdim yana ketdi allohga shukur hozir endi nima deydi o'rgandim qiynalib o'lsam hozir facebookda misol ikkita facebook saytim bor telegram instagram kontakt odnoklассникda men birinchi chiqqanla shu aytdimu ikki minginchi yil men sura nimaligiga qiziqmasdim armiya paytida suratga tushganmiz undan keyin sura nimaligini man bilmasdim ikki minginchi yil man eron turkiya turkmaniston aylanib misoli nima aynanib ketdim borib insonlarga men turkiya rivojlangan davlat ekan har xonadonda ikkita uchta telefon bor ekan ishxonalarda yuzlab kompyuterlar bor ekan desam inson u yerdagi ham hamyurtlar bir gapni gapiringki davraga sig'sin bir xonadonda uchta telefon bo'ladimi devdi hozir mana yaqinda bir ikki yil oldin qashqadaryodan samarqanddan qashqadaryoga borsam bir kampir boshida sallasi qo'lida bir ximchasi o'n beshta echkini oldiga haydab ketyapti qo'lida telefoni arasuv aytadi arassuvni bir so'zi borki zamon senga boqmasa sen zamonga boq kazandan bir ruslan degan yigit bilan tanishib qoldim u o'sha paytlar turk millatlari simpoziumiga kelgan ekan anqaraga ikkovmiz e avtobusga konyagacha bordik konyada hazrat mavlono jaloildin rumiyni ziyorat etib ruslan iziga qaytdi men bir hafta o'sha yerda qonyada qolib undan istanbul istanbuldan keyin damash shom ulari ziyorat qilib undan yana istanbul istanbuldan qibriy shayx nozim hazratlarini ziyoratiga bordim men u kishi bilan buxoroda tanishib qolguvdim o'sha paytlar rahmatli fozilqori diniy qo'mitani raisi edi rahmatli aka sadiridin salim bor edi buxorodan shoir yozuvchi bir valizod etib o'tdi olamda alloh mag'firat qilsin o'shanda tanishib qolguvdim bu yerda keyin yana shayx nozimni ziyorat qilib nima deysizki besh oy deganda men o'zbekistonga qaytdim 2001 ming bir yana chiqdim ana shundan buyon kezib yuribman dunyoni nima deyman ukajon hayot taqdir qismatda ekan men kezmasman nasibam kezur dedi. nomardni ko'prigidan o'tma hech qachon mayli seni soylar oqsa hoji usmatulla vali buxoriy aytyapti agar aga ogohsang o'tganni unut agar oshiq bo'lsang jon tanni unut zamona g'amshodligi o'tkunchidir bil shukur et kelmagan ertangni unut bu damga beada shukur endi har kimda misol taqdiru qismat aytamizku to'rt oy o'n kunda otani belidan onani qorniga o'tganda kim bo'lib tug'ilamiz kar shal cho'loq qinjir qiyshiq o'g'ri kisavur sho qalandar gado darvesh meni qismatimga end i darveshlik yozilgan ekan neqilay 28 sakkiz yil bo'ldi kezib yuribman holi unda holi bunda mana to'rt oydan buyon safardaman sentyabrdi o'n to'qqizida man rossiyaga kelguvdim yo'l yo'lboshim bilan undan to'la kaluga bryansk urush bo'lgan joylar mana bir uch to'rtta tog'oyim tamam. tog'o tağa deymizmi onamizni akalari shu urushda qolib ketgan uchtasi besh kishi kelib uchtasi qolib ketgan shu urush bo'lgan joylarda ba'zilar savol beradi russiya mamlakatiga nima qilasan deb russiyada ham shu qirq birinchi qirq beshinchi yillarda qancha qancha bizni hamyurtlar u hamyurtlar ichiga hammasi benamoz bo'lmaganku ularni ichiga qoriy murattablari bo'lgan hofizi qur'onlari bo'lgan ular shaid ketishdi misol al nima deydi bir ba'zilar u deydi bu deydi победа de de, deydi boshqa deydi g'alaba deydi g'alabada ham g'alaba ham o'zidan o'zi bo'lmadiku qancha bizni o'zbek tojik hamyurtlarimiz bu yurtlarga qolib ketdi shularni ruhoniyati shod bo'lsin deb shu bryanskda man misol borib o'sha o'rmonlarni kezdim urush bo'lgan joylarni ko'rdim hatto daraxtlarda hali o'sha davrdan qolgan o'qlar turibdi nafas olib xotirjam bo'ladigan joydi man to'g'risini aytsam nima deydi misol har yerda bir muhit deymizmi muhit misol <Sessizlik> man mana u piterga borsam man ikki kun uch kundan oshiq besh kundan oshiq turolmayman moskvaga borsam turolmayman tulaga borsam misol tolstoyi yurtiga u yerni muhiti manga yoqdi misol o'sha yerga tura olaman misol olloh insonga erk bergan aql ong bergan sabab boyagi yana savol sabab yashashdan maqsad nima o'zini rizoligi bo'lsa yurib yani, bizni faqat toat ibodat uchun yaratgan tamom boshqa narsa uchun emasku dunyo yiqin yo qo'rg'on qurgin aytmaganku agar olib ketsa edi iskandar zulqaynar yo amir temur olib ketardi birontasi olib ketmadiku hammasi taylab ketdi erta bilmayman men uchun yerda yo'q yerda yo'q chunki men namozni o'qiyman o'ng yelkamga salom beraman chap yelkamga yo aytaman yo aytolmayman shunda misol hayomda bir misra she'ri bor tokay bor yog'ini g'amini yeyman tokay umrim yaxshi yo ya yomon deyman qadah ber ma'lummas olgan nafasim qaytib chiqaraman yo chiqarmayman bir sal ezmalik bo'lsa ham sakkizinchi asrda xorunar rashid baxluli dono shaqiqiy balqiy degan zotlar yashagan shunda hayotni ma'nosi nima desa kimdir misol kim ki, har kim o'z tasavvurini aytgan shunda shaqiqiy balqiy aytadiki ey xorun olloh taolo sani o'z xalifasidek podshoi zamon xalifayi rahmon qildi faraz qil oxirat maydonida turibsan bir piyola suvga zorsan agar suvni ichmasang olamdan o'tsang o'lasan shu hayoting uchun nima berasan desa yarim xalifaligimni deyapti ana suvni ichding suv tamog'ingga qoldi yani endi yo qolishing kerak yo o'tishing kerak qolgan umring joning uchun nima berasan qolgan xalifaligimni deyapti endi shuning uchun biz hech nima olmaymiz. endi yani shunday zotlar unda degandan keyin biz nima deymiz har ham so'lishi bordir har yo'lni ham tugashi bordir bizgacha keldilar ketdilar hamma bizlar ham keldik keldiku ketarmiz bir kun aytingchi azizlar foniy dunyodan kimlar nelar olib ketdilar birodarlar bu ne zamon bo'ldi barcha banda badgumon bo'ldi o'nta inson kafolatidan bir qog'ozlik daramon bo'ldi xuddi daydi itlar misoli qurbon darvesh bemakon bo'ldi na ko'zimga kelar bir qatra yoshim bu dunyo ishlariga qotdi boshim gunoh botqog'ida o'tdi umrim qiyomatda na naderman ey xudoyim qidirdim topmadim men biron ulfat ko'rganim dunyo dunyou mansabga ulfat ro'za namoz qilmadim qoldim dar g'aflat ey xudo na derman u kundar qiyomati erta nima deymiz o'shanga hayronman maqsad yashashdan nima sev yurtingni sev sev onangni sev sevgi bir narsa ona farzandini sevarekan tamom chunki men kechasi aytdim boyna haydovchi shofyor bo'lib ishlab kelganman kechasi soat 12:01 da kelsam ham onam uyga kirmasa, eshik og'dida meni kutardi onadan sevgasidan bo'lib man sevgi ko'rmadim Mana onam endi rahmatli bir chevar ayol edilar biz qishloq joyda yashardik uyimizda ikkita sog'in sigir bo'lardi hovli agarod degan bog' degan joy onamni chevarligi ki shuni bilamanki haftasida misol bitta to'n yu. yo boshqa qishloq ayollari misol bir ish qilsa onam o'shalarga ishboshi bo'lardi misol chevarligi uchun kelib kiyim kechak olib kelardi ularni tikib berardi biron maslahat kerak bo'lsa maslahatini berardi bir nuroniy zot edi nima qilay endi onamni misol ta'riflashga hamma ham misol onasini ta'riflashga tili lol bo'lsa kerak chunki ona u ona boshqa hech nima deyolmayman men misol ne desam ekan onamni De misol olloh mag'birat qilsin z hamisha ona misol onam misol meni yonimda hatto suratlari doim yonimda bu kishi meni <laughs> onam <laughs> bitta surat faqat bitta boshqa surati bo'lmagan bitta men ona ona so'zini aytmaganman men esimni tanigandan to ta olamdan o'tgancha onajon deb kelganman onajon ular meni alijon derdi ismim qurbonali lekin qisqa qilib alijon deyishgan qishloqda ali ali alijon ali bo'lib kelganman allohga shukur sizni nima deb chaqirishadi hozir hozir darvesh deb chaqirishadi yani Men ismimni o'zim ham unutib qo'ygandirman endi yani, mana qurbon oldi darvesh deb qo'yganman lekin darvesh darvesh qayerga borsam darvesh tamom darvesh bo'lib qoldi yani endi 28 yil bo'ldi bu yerga yana xudo porsha. ertagacha kim bor kim yo'q qishloq bizni qishloq uzun rayoni surxondaryo uzun rayoni bir paytlar varoshilov nomida edi hozir duoba deydi bir obizarang daryo bo'yida qishloq yoshlikda qishloqda o'sdik misolakelinki qishloqda o'sgan bilanam o'sha qishloqda ham qishloqdan nariyog' yana ikkita qishloq bor ediki meni qismatimga taqdir bor ekan men onamni boyana aytdim kenja farzandi bo'lganim uchun u qishloqdan yana bir ikki kilometr nariyoqqa bir opam yashardi u opamnikiga borardik onamni kenja farzandi etagini tutib yurganman undan keyingi qishloqqa yo tog'alar bor edi shu yoshlikdan yurib o'rgangan ekanman men besh yoshimda uydan qochib qishloqdan qochib bir xolamiz bo'lardi rayonda o'shani uyiga qochib kelganman qishloqdan shundan berihy shu kelinki besh yoshida misol shu bozorga chiqib molni misol men boqardim molni tagini men tozalardim keyin dadam bilan molni haydab bozorga borsak dallol kelib dadamni da, kö qo'lini silkitardi falon pulga bering falon pulga deb mana achchig'im chiqardiki u molni men boqsamu dadam sotyapti u dallol qayerdan paydo bo'ldi deb hayot shundayda endi